o'zi O'zbekistonda investitsiya sohasi juda katta bo'shliq sohalardan bittasi hisoblanadi. Birinchi shogirdlarimdan deb qo'rqmasdan aytardim. Sababi bitta xat yozib berganingizni keyin copy paste qilib nechta universitetga jo'natib chiqqanman. Way2 chiqdi, keyin Iman Investni bilamiz, keyin mana Asahi chiqdi. Bular bilan sizniki nima farqli? Bizneslarga qarz yukini ko'paytirish emas, balki o'sha equity sifatida, ya'ni ular bilan sherikchilik sifatida ishlab birga rivojlantirish. Demak, sizga investitsiya kerak emas, ulardan farqi, demak, siz investitsiya kirgizmoqchisiz biznes ideyalarga. Markaziy bank ruxsat bergandan keyin islom moliyasi bo'yicha ishlaydigan mikromoliya tashkilotini ochdik. Bunga cheklov qo'yilishi bilan shu litsenziyani narxi o'zi $1 million oshib ketadi-da. Bizda ko'p gap bor-ku, o'zi 5 million topadi, lekin 7 million ishlatadi, 8 million ishlatadi deb. Odamlar bor puliga, puli yo'g'iga mashina olyapti, bilasizmi? Men shunaqa odamlarni bilaman. Nasiyaga narsa sotib har oy pulni olgandan ko'ra biznesni 5-6 barobar oshirgan ancha manfaatliroq bo'ladi. Assalomu alaykum, Millat umidi podkastini ko'rayotgan muxlislarimiz. Navbatdagi insonimiz menga juda ham qadrli bo'lgan va birinchi shogirdlarimdan deb qo'rqmasdan aytardim. Sababi bu insonni tarixini boshqa podkastlarimizda, boshqa joylarda, Infaktorda va boshqa joylarda ko'p gapirganman. Ya'ni salfetkaga yozib olgan bola aynan shu inson bo'ladi va bu inson bilan tanishtirishni istadim. Tanishing, Muhammadaziz Ochilov. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum Jon aka. Rahmat taklifingiz uchun. O'zim ham xursandman shu podkastda siz bilan birga bo'lib turganimga. To'g'risi o'sha oldingi safarlar Infaktorda chiqdi, yana qaysidir podkastlar chiqdi, lekin o'zingiz bilan birga menimcha birinchi marta gaplashib turibmiz. Hali ham o'sha birinchi uchrashuvlarimiz, hozir aytib o'tganingizdek, yana eslatib yordingiz. Hozir salfetkaga yozganim, aeroportdagi uchrashuvlar hammasi shundoq yodim kelib ketdi. O'sha shu vaziyatdan ham foydalanib, birinchi navbatda o'zi rahmat yana bir bor aytmoqchiman. Shu paytgacha ham rahmat deb kelaman. Yana bir bor o'shanda rahmat, o'sha imkoniyatni berib, men salfetkaga mana Muhammadaziz IELTS emas, SAT'ni o'rganing deb aytganingiz, o'sha ertasi kuni o'sha IELTS kitoblarimni yig'ishtirib qo'yganman. IELTS yomon demoqchi emasman, lekin o'sha paytda menga SAT kerak bo'lgani uchun o'sha kundan, siz bilan uchrashgan kunimdan boshlab SAT'ni o'rganib, Xudoga shukr, mana kam bo'lmadim. Endi eng qiziq joyi bor. Biz endi shogirdlarni tanishtiruv joyidan o'tmasdan oldin hozir gapirib berayim turib, o'sha aeroportdagi holat. Men tanimayman bu bolani, tanimasdim. Keyin hozir mana 15 yildan oshu biz yarasa yaqinmiz, shunchalik yaqinmizki, menga ukadek bo'lib qolgan. 2010-yil adashmasam, 2010-yil aeroportda men CPA litsenziyaniga olishga imtihonga ketayotgan paytimda bular kimdir kuzatayotgani chiqqan bo'lganlar. Xolamni o'g'illari, akamlarni green card yutdilar. O'shanda ularni kuzatish men uchun ham bir qanaqadir qiziq narsa bo'lgan. Oilamizdan birinchi, shu katta oilamizdan birinchi green card yutib ketayotgan odam bo'lganlar. Bo'lmasa kechasi turib aeroportga chiqish kimdirlar erinishi mumkin, lekin mana shu green card yutib Amerikaga havas qilardim. Balki yaxshi niyat bilan chiqqan edim. Zo'r niyat bilan chiqqan ekansiz, chunki shu anaqa joyi aynan Muhammadaziz ham Amerikaga borib o'qib, top 500 taliga kiradigan korxonalarda ishlash imkoniyatini yaratgan deb aytaman. Lekin salfetka hikoyasini aytib o'tmasa bo'lmaydi. Даже tanishtiruvga o'tmasdan oldin aytmoqchiman, chunki ichimga sig'mayapman. O'sha paytda Muhammadazizga SAT o'qish kerak degan paytda esimdan chiqib qolmasin deb qog'oz ruchka qidirgandi. Qog'oz ruchka hech kimda yo'q. Keyin o'sha aeroportda do'koni bo'ladi-ku, sotadigan, suv, choy sotadigan. O'sha yerdan salfetka ko'tarib kelgan edingiz, adashmasam. Xuddi shunaqa. O'sha salfetkaga yozib anaqa qilganlar. Endi ketganmiz. Ketgandan keyin men adashmasam email adresimni tashlaganman. Bu boladan kimdir chiqadi deb o'sha paytda o'ylaganman. Qanaqa o'ylagansan desangiz, adashmasam noyabr, dekabr oylarida menga har kuni to'xtamasdan essay yozgan bu bola. Eslaysizmi? Emaildan jo'natardim har doim. Yozib tekshirib bering, Jon aka, mana shuni yozdim. Men uchun ham o'sha aytganingizni qilishni o'zi ham, misol uchun aytgansiz, tashlab qo'yishim mumkin edi, mayli endi. Lekin har kuni nima temadirga bo'lib yozib, har kuni jo'natib, keyin siz ham tekshirib berardingiz, o'zingizni kommentariyalaringizni bildirib, o'sha ham SATga tayyorlanishimga katta turtki bo'lgan. To'g'risi men o'sha
hozir to'g'risi ancha yengilroq bo'lib qoldi. Kurslar bor, har xil SATga, har xil o'qituvchilar bor. O'sha paytda men to'g'risi o'zim qidirmaganman, lekin bir vaqtda o'zida keyin tarqalmagan edi ham SAT. O'zim kitoblardan o'qirdim. Keyin siz bilan o'sha essaylarimni tekshirtirib, mustahkamlab olardim. Qanaqadir kamchiliklari bo'lsa, hammasini to'g'irlab, keyinchalik Toshkentga qaytganingizda ham ofislaringizga borib, даже hech PwC ofislariga borib. ha, keyin boshqa ofisga ko'chganingizda o'zingiz oldingizga borib, testlarni topshirib, siz bilan birgalikda Anketalar to'ldirib. har xil o'sha SATni universitetga anketalar to'ldirib, universitetga bitta xat yozib berganingizda keyin copy paste qilib nechta universitetga jo'natib chiqqanman. Va hech esimdan chiqmaydi. Bu bola o'zi kim desa, shunda hayron bo'lganman. Onalari bilan telefonda gaplashganimda, "Ey o'g'lingiz anaqaku, tug'ma talantmi? Qanaqa bola bu bola?" desam, "Bu bola shunaqa bolaki, men jinsiy shim olib berganimda yig'lagan. Jinsiy shimni nimaga olib berasiz? Undan ko'ra menimcha kitob sig'ardi. Buncha kitob olib bersangiz bo'lardi" deb yig'lagan odam shu bola bo'ladi. Keling shunaqa deganlar menga. Da, ha, esimda. Shunaqa ba'zi paytlar bo'lardi endi. Men o'zi hech kimga qiziqmaganman. Hali ham shunaqa. Hali ham kimdir majburlamasa, ochig'i ayolim yoki oyim kimdir aziz kiyim olmasang bo'lmaydi, deyishmasa o'zimchalik borib olmayman. Hali ham shunaqa odatim qolgan. Lekin nimadir kitob bo'lsa, boshqa bo'lsa, har doim og'ir bo'lsa ham chet elga borganlarimda shu kitobni ko'tarib kelaman. Kiyim olmasam ham shu yoshligimda ham shu odatim bor edi. Ayniqsa ensiklopediyalar yoqardi. Ensiklopediyalarni o'qib, hozir xudoga shukr, mana o'zim tarbiyalayotgan o'g'limda ham iloji boricha kitob Mr. Alif. ha u ham kitobchi bo'lib qolgan, kelib dars qilinglar deydi. Dars qilinglar men bilan, oyisi bilan, buvisi bilan. Bu endi katta nevara, endi buvisi juda yoqtiradi. Buvisi bilan o'sha dars qilish yoqtiradigan bo'lyapti, xudoga shukr. Men aytmoqchi bo'lganim o'zi bolalarga yoshlikdan mana shu kitobga muhabbatni rivojlantirish kerak. Boshqa kiyim-kechak, boshqa narsalarga qaraganda shularni qanaqa o'rgatsa u bo'ladi yoshlarimizga. Men qaranglar, hozir ko'rib turibsizlar, gaplashishda, samimiylikda, o'zini tutishida. Shu inson 7 ta raqam aylantiradigan inson. Mabodo dollardan so'mda emas, 7 ta raqam aylantiradigan inson. Shunaqa halimlikda, shunaqa samimiylikda, shunaqa soddalikda, umuman ro'skishga emas, asosan bilimga, o'sha moliyaviy mustaqillikka harakat qilish uchun intilayotgan, hozir endi intilayotgan desam noto'g'ri bo'ladi-ku, xuddi shunaqa intilayotgan bola bo'lganlar, o'zini hech qachon yo'qotib qo'ymagan yoshlardan men tavsiya etsangiz zo'r bo'lardi, chunki yoshlarimizda hozir ertadan kechgacha ijtimoiy tarmoqda, Instagramda o'tirishi, sizga o'xshab jinsiy olib bersa, shatta jinsiyni kirib ko'chada maqtanishlar, bu narsalar juda katta muammoda, lekin shu narsada sizda teskari bo'lishi bu fitratdanmi yoki-da tarbiyadanmi, nimalar sabab bo'lgan deb o'ylaysiz? To'g'risi, bu yerda hammasi aralash qaysidir sabab deb bilaman. Bitta narsani sabab deb ko'rsatmoqchi emasman. Yana xato etgan bo'lib qolmang, lekin misol uchun ota-onam ham juda katta ta'lim olishimga juda katta hissa qo'shishgan. Boshida boshlang'ich sinfga 273-maktabga borganman. O'sha biz hamma savollarni berib anaqaga asosiy maqsadga o'tdik-ku, lekin bizani ko'rayotganlar kimdir infaktorni ko'rgan bo'lishi mumkin, kimdir ko'rmagan bo'lishi mumkin. Qisqa va mazmunli qilib, o'zi Muhammadaziz Ochilov kim, qayerda o'qigan, nima bitirgan va O'zbekistonga yoki Amerikaga borib kelgan hamma tahliliy fikrlaringizni aytsangiz, keyin men savol-javoblarga o'taman. Boshida boshlang'ich 273-maktabdan boshlaganman. 4 yil o'sha yerda o'qib, ota-onam o'sha tarbiyamga, o'qishimga juda katta e'tibor berishib, gimnaziyaga o'tkazishgan. O'sha paytda Islom universitetining gimnaziyasi endi ochilgan edi. Biz birinchilardan bo'lib topshirib, gimnaziyaga o'tganman. U yerda 5 yil o'sha 9-sinfgacha o'qib, gimnaziyani qizil diplom bilan bitirdim. Qizil diplom bilan bitirib, diplomatiya litseyiga topshirdim. O'zi qoida bo'yicha diplomatiya litseyi qizil diplomlilarni shunda olardi. Lekin imенно o'sha 2008-yili, ayniqsa 2008-yili qizil diplomlilar ko'payib ketgani sababli diplomatiyaga ham alohida imtihon qilishgan. Imtihondan o'tib olganman, xudoga shukr yaxshi o'tib, keyin diplomatiya litseyiga kirdim. O'tam o'sha paytda ham juda yaxshi, eng topoviy litseylardan bo'lgan edi, Toshkentdagi. Nafaqat Toshkentdagi, balki O'zbekistondagi eng topoviy litseylardan bo'lgan.
u yerda ham o'zimni o'sha manda har doim o'sha matematikaga katta urg'u berardim. Axborotnomalardan ishlatardik, 36 ta chiqardi matematikada. Ona tilidan chiqazolmas edim, 33 ta, 32 ta, 30 ta chiqardi, lekin matematikadan 36 ta chiqazardim har doim. Esimda bor, mana shu Tesladan o'zimga yechib yurganimiz. Diplomatiya litseyi juda katta, o'sha gimnaziya diplomatiya litseyi menga juda katta maktab bo'lgan. Ingliz tilimga ham rivojlantirishga, chunki o'sha paytlarda ham men hech to'garaklarga, boshqaga bormaganman. Menda o'zimga self education sal kuchliroq bo'lgani uchun o'zim kitob chiqazib sotardim ham. O'sha kitoblarni o'zim ham o'qirdim. Shunaqa kichkina biznesim ham bo'lgan diplomatiya o'qib yurgan paytimda. Uni Amerikada ham davom ettirgansiz. Uni Amerikada ham davom ettirganman. Shu o'zimizda boshlab, bizda IELTS kitoblar, SAT kitoblar juda topish qiyin bo'lardi. Siz har doim aytasiz-ku, variy uchirish kerak deb. O'sha vaziyatdan foydalanib olib qarasam, hamma kitob qidirib yuribdi. Menda uyda internet bor. Hali o'sha paytlarda ko'plarda bo'lardi internet, lekin bunaqa internetdan nimadirlar qidirish u daraja tarqalmagan edi. Yokida kitoblarni men har xil saytlardan kitoblarni qidirib topib, o'zimga skachat qilib olib, keyin uni printerdan chiqazardim. Qidirib topardim kitoblarni. Hamma o'sha bizning litseydagilarga sotishni boshlaganman. Keyin o'sha paytda har xil uchebniy kurslarga telefon qilib taklif qilardim. Qiziqqanlar ko'p bo'lardi. Ularga kitoblarni printerdan chiqazib sotib kelardim. Va o'sha kitoblardan o'zi tushgan pul men biletimga ishlatganman. Amerikaga ketayotganimda. Litsey oxirgi yillari sizni uchratib qoldim. O'sha SATga ko'proq urg'u berib, SATni o'rganib, SATni o'sha biz bilan o'z birgalikda applicationni ham to'ldirganmiz, topshirib, keyin o'sha paytda bahoyim hozir eski sistema bo'yicha 1800 atrofida chiqqan edi. Topoviy baho emas, tan olaman, lekin more than average edi. Amerikanslarning o'zini average'idan ancha balandroq edi va ko'p universitetlar Amerikada qabul qilishgan. Lekin qabul qilganlar orasida men Minnesota State University Moorheadni tanlaganman. Sababi menga in-state tuition beryotdi. Ya'ni in-state tuition bu amerikanslarning o'zi, ya'ni o'sha Minnesota shtatida turadiganlarning o'zi to'laydigan narxi bergan va shu universitetda 2011-yil avgustda o'qishimni boshlaganman. O'zi boshida sizga havas qilib Atlantaga borishni rosa havas qilardim. Georgia State bilan ham gaplashganman. Baholarim yetgan qaysidir ma'noda, lekin in-state tuition berishga yetmagan. Georgia State'da out of state tuition ancha baland edi. Shu sababli birinchi Minnesotadan boshlaganman. Balki o'sha Minnesotadan boshlaganim ham menga yaxshi start bo'lgan Amerikada. Minnesota Moorheadda juda o'zi kartada qidirsanglar ham topish qiyin joy. Shimoliy Dakota bilan chegaradosh shahar hisoblanadi. U yerda yanada o'sha joyda ham aytib o'tishim kerak. Sizni taklifingiz bilan o'zimni, siz ham meni ishtiyoqimdan, qiziqishimdan kelib chiqib shu taklif bergansiz, ya'ni buxgalteriya sohasini. Accounting major tanlaganman. Accounting majorni o'sha Minnesotada boshlab, kichkina qishloqcha edi. Juda o'z to'g'risi xayrli kelgan men Amerikaga borishim. Qaysi ma'nodaki New Yorkka, men Amerika haqida har doim pozitiv o'ylaganman. Hech, misol uchun o'sha paytda ham bo'lardi kimdirlar, voy Amerikaga nima qilasan borib, boshqa nimagadir mana shu Amerika haqida pozitiv o'ylardim. Ya'ni o'sha yerda borishim bilan New Yorkda menga notanish odamlar yo'l ko'rsatib yorib, keyin bitta odam, bitta ayol даже o'sha avtobus stansiyasiga olib borib qo'ygan, ovqat olib bergan, chet ellik student ekansan deb ovqatlarimgacha olib bergan deb, och qolmagan, boshqa qilmagan deb, avtobusga bilet olishga yordamlashib yuborgan. Keyin ko'rsatib yuborib, mana shu yerda avtobusga o'tirasan, mana avtobus mana shu Minnesotagacha boradi deb 2 kun deganda yetib olganman Minnesotaga. Men xayolimda mana o'sha paytda Toshkentda internet klublar bo'lardi. Shundoq qilib internetdan qaraysiz, boshqa qilasiz. Hayolimda shunaqa deb Amerikaga borganman, Minnesota qishlog'iga kelib qolganman. Qarasam, daraxt, o't, boshqa hech narsa yo'q. Avtobus haqida tashab ketgan, meni tanishim yo'q edi. Sababi men vizani juda kech olganman. O'zi qaysidir ma'noda sal kechroq ham kirganman, plus processingga qo'ygan meni vizamni. Oxirgi moment bergan edi. Borganimda o'sha Amerikada ko'chadagi bolalardan so'rasam,
gostinitsa qayerda bor deb so'raganimda ular yo bizlar bilan turishing bo'ladi deb student bolalar ular bilan bir oy turib o'sha bir oyga ham pul olmagan u o'sha Amerikada o'rnashib olishimga ancha katta yordam qilishgan. Minnesota State universitetida 1 yil o'qidim. Menga omadli kelgani green card chiqib qoldi. Esimda bor. Birinchi yil o'ynashim edi. Misol uchun o'sha 2011-yil oktyabrda o'ynaladi-ku, o'zi o'sha oktyabr noyabrda birinchi marta o'zim o'ynashim edi. 7 ta odamga o'ynaganman. Hamma Amerikaga ketganman deb hamma menga rasmlarni jo'natib yuborgan edi. 2012-yil may tekshiryapman. O'sha paytda o'qishda ishlardim. Ishdan sal break olib hammani tekshirib chiqqanman. 6 ta odamga chiqmagan. Oxiri o'zimnikini tekshirganman. O'zimnikida has been selected chiqqan. Xursand bo'lib ketganman juda. Chunki student sifatida tan olish kerak Amerikada oson emas. Chunki har doim studentlikdan keyin nima qilaman degan etapni o'ylab turasiz-da. Dokumentimni nima qilaman yoki o'ylanishingiz kerak yoki yana ish topishingiz kerak H1B'ga yoki magistraturani davom ettirishingiz kerak. Green cardda chiqib qolgan. Yelkamdagi bitta toladan bittasi ag'darilgan son bo'ladi. Eng kattasi. Juda o'zim xursand bo'lib ketganman. Keyin o'sha chiqib qolgani ham turtki bo'lib Atlantaga o'tganman. Chunki Atlanta baribir ham qastirmadi. Mana shu Umid akam, Umidjon akam shaharlarga boraman deb har doim yurardim. Kennesaw State University'ga topshirganman. Shundoq olishga, green carddan bo'lgani uchun in-state qilib berishga aytganman. Men endi boraman, green card resident bo'laman Georgiada degandan keyin in-state tuition qilib berishga. Keyin o'sha 2022-yili ikkinchi kursimni Kennesaw State University'da accounting yani yo'nalishi bo'yicha davom ettirganman. 2016-yil o'qish tugatganman. 5 yil davom etgan o'qishim. Orasida 2022 dedilar, 2012 edi. 2016da bitirdim. Ha. Ba'zida shunaqa, vaqtingiz o'tib ketishini ham hamda o'ylab qarasangiz xuddi kechadek bo'lganda, hamma narsa esimda, lekin shu narsalarga ham 10 yildan oshdi. 2016-yil o'qish bitirganman. O'qishimga 4,5 yil ketgan. Orada bitta semestr break olganman. O'sha green cardamni to'g'irlayotganimda. Keyin oxirgi yili o'sha 15 ta 18 talab kredit olgan edim. Ikkita esimda bor. 1 yil ichida 36 ta kredit olganman. Odatda studentlar 24 ta kredit oladi. 12 tadan har bitta semestrga. Men o'shanda 36 ta plus summer semestr ham o'qiganman. Mana shu 2016-yil bitirdim. 2016-yildan qolib ketmasin deb har xil internshiplarga kredit olganman. Bir o'zim tanigan bir tanishimiz bor edilar. Asif. Uni buxgalteriyasini qilganman. Yaxshi o'shanda yordam berganchi. Unda qak buxgalter bo'lib ishlayapman deb. Zo'r bo'lgan. Men o'zim qilganman. Mendan keyin Elyor olgan. Elyordan keyin adashmasam siz olgansiz. Shunaqa o'sha Peachtree software bo'lardi. O'sha Peachtree software'da zo'r practice bo'lgan, zo'r anaqa payt bo'lgan. O'sha narsa o'zi haqiqatan ham meni keyinchalik ishga kirishimda ham katta plus bo'ldi. O'sha Asif bilan ishlaganim, haqiqatan men ishlardim, prosta qog'ozga emas, uni buxgalteriyasini olib borardim, qanchalik qiyin bo'lmasin. Ishi, o'zim uchun ancha o'sha mashina sohasida shug'ullanardi. Ancha insightlar olganman o'zimga bu yo'nalish bo'yicha ham. Yaqinda o'zimizda mana shu narsaning reklamasi chiqib qoldi. Mana katalitik konverter olamiz degan reklama ko'p ko'zimga tushdi-da. Men o'sha 2015-yilda, 2014-15-yilda o'sha ishni qilardik. Sizlar undan ham oldin qilgansizlar o'sha ishni. Adashmasam o'sha joyi mashinaning eng qimmat joyi ekan. Keyin 2016-yil First Dataga ishga kirdim. Mana shu o'qishimni tugatishim bilan application First Data bo'yicha informatsiya berib olsangiz, u qanaqa kompaniya? First Data mayli ozgina inglizcha aralashtirsam. Bizlarni ko'rayotganlar asosan o'zbekcha, lekin inglizcha so'rasa kommentariyaga o'zbekcha yozib ketishadi. O'zi payment processor kompaniya hisoblanadi. Bizadagi misol uchun mana shu Humo, Uzcard bularning katta varianti PayMe bu bitta yo'nalishi. O'zi First Data har banklar bilan ishlab, misol uchun kartalarni ham chiqazadi yoki mana shu har bitta tranzaksiyani chiqazadi. O'sha holat, o'sha kompaniyada ishlab men tushunib yetganmanki, misol uchun siz oddiy kartochkangizdan pul to'lab, u kartochkangiz
sotuvchiga yetib borgungacha ham nechta etapdan o'tib kelishini, har bitta etapda har bitta kompaniya orasida komissiya olib qoladi. Misol uchun siz $100 to'lasangiz kartochkangizda Amerikaga borib, bizda ham xuddi shunaqa adashmasam 3% olib qoladi, 2%. Ha. O'shanda hamma распределение qoladi. hamma kichkina sentlab yig'ilib juda katta summa yig'ilib qoladi. Ana o'shalarni hisob kitobini qilardik. Men o'zi First Data'da ishlab, shu buxgalteriya bo'limida ishlaganman. Ba'zi bir Bank of America, keyin SunTrust banklar bilan qo'shma korxonasida buxgalteriyasini olib borardim. Juda katta maktab bo'lgan u ham men uchun. Mana shu moliya sohasiga kirib borishimga, hisobotlar o'zi, misol uchun har oy oxirida hisobotlar qilardik. Har 3 oyda moliyaviy hisobotlarimiz, o'sha aksionerni kompaniya bo'lgani uchun First Data moliyaviy hisobotlarimiz chiqib, keyin o'sha direktorlar bizani yig'ib tushuntirishardi. Mana moliyaviy holatimiz shunaqa, mana shu yo'nalishda ketyapmiz, bunaqa bo'lyapti deb hammasini tushuntirishardi. Bizda yaxshiroq ishlashimiz uchun bizga aksiyalarni ham berib qo'yishardi. O'zi Amerikada keng tarqalgan praktika bu. Har bitta aksionerni kompaniya o'zini ishchilariga oylik bilan birgalikda aksiyalar bilan ham to'laydi. Maqsad o'sha odamlarni rag'batlantirish Va ushlab qolish. Ya'ni qanchalik ko'p ishlaganingiz sari shunchalik ko'p aksiya olaverasiz. Men o'shanda tushunganman. Men oldinlari ko'rardim-da va u qasdur katta CEO o'ziga $1 oylik qilyapti degan narsalarni ko'zim tushardi. Oylik $1 ekan deb. Keyin tushunib yetganmanki, ular hamma pulini aksiyadan olar ekan. Oylikdan emas, oylik как nominalniy $1. Shu qasdur yili Elon Musk ham o'ziga $1 oylik qilib olgan edi. Qolgani aksiyadan kelib tushar. Eng joyini aytib o'tamiz endi. Biz endi ular ham buxgalterlar, men ham buxgalteriya moliya yo'nalish bo'lganligimiz uchun oylik olsangiz ko'proq nalog to'laysiz, aksiya olib tursangiz o'tda nalog ancha kam. Ha, o'sha chiroyli joyi. O'zi eng zo'r anaqasi o'shanda. Oylik olsangiz shunda oladi. 30-40%. Nalog sifatida shu soliq shunda oladi. To'g'rirog'i, misol uchun Amerikada W2 bor, keyin 1099 bor. Har bitta misol uchun First Data bo'ladimi yokida kimdirga ishlasangiz, to'liq stavkada ishlasangiz, W2 tarzida soliq to'ldirib, solig'ingizni shuni paycheck olganingizda, misol uchun bankingizga pul tushganda, bizadiga o'xshab hamma soliqlarni olib tashlagan holatda olasiz. Ikkinchi turdagida endi 1099 da sizga pul beraverishadi. Keyin oxirida o'zingizni qasdur ma'noda insofingizga qarab nalog to'ldirib topshirasiz. Lekin aksiyani o'z chiroyli tarafi, qanchalik ko'p ishlaganingiz sari shunchalik solig'i kamayib boraveradi. Misol uchun 1 yildan ko'p ishlasangiz, kompaniyalarda yaxshi tarafi ular sizga sottirmaydi. Har bitta aksiyani misol uchun beradi, kamida 2 yildan keyin sota olasan, kamida 3 yildan keyin sota olasan degan limit qo'yib qo'yadi. Esimda bor, o'sha men 2021-yil ishdan ketganman. Toshkentga ko'chganman. Toshkentda asosiy ish faoliyatimni davom ettirdim. Undan keyin o'sha 2021-yil ketganimda ham hali sotilmagan aksiyalarim bor edi. Kompaniyaning aksiyalari. O'shalarni adashmasam 2022-yilmi sotib yubordim-da. Lekin hozir shu joygacha gaplashdik, lekin rosa xohlardim o'sha First Data'dan ketishingizda va hozirgi o'zingiz biznesingizni ochilish periodi juda muhim. Ya'niki Muhammad Azizni O'zbekistonda kim taniydi desa, investitsiya bilan ishlaydigan xalqaro darajadagi Amerikadagi investitsiya, ya'ni New Yorkdagi New York Exchange'da aksiyalar bilan portfeli bor inson deb bilaman. Hattoki o'zimizda ham tikkanmiz deydi-ku. O'shaning uchun men hozir bizani ko'rayotgan yoshlarimiz, ota-onalar Muhammad Aziz kimligini bildi, lekin hozir 7 ta raqamga qanaqa chiqqan, nima ishlayapti, nima qilyapti va asosiy yo'nalishi nima degan savollar bilan murojaat qilishadi va bu haqida bafurcha aytib bersangiz. 2021-yil fevralda Toshkentga keldim. O'zi meni kelishimga sabab o'ylanishim edi. Yosh o'tyapti, o'ylanish kerak. Amerikada bitta tarafi bor, yursangiz yuraverar ekansiz. Ko'p tanishlarim bor, misol uchun. Vaqtingiz o'tadi. Ha, vaqtingiz o'tadi, ish bilan bo'lib qolasiz. Ba'zi birlar 40 yoshga ham chiqib ketib qoladi. O'shanga o'ylanish sabab 2021-yil fevralda keldim. Endi o'ylanish o'z yo'liga, boshqa hamma o'sha
uchrashuvlar qilib boshqa har xil to'yi harakatlarni qilib yurgan edim. Keyin siz bilan ko'rishdim o'shanda ham. Hozir qaysi Yalpiz degan kafe restoranda olib borgan edingiz. O'sha taklif qiluvdingiz, o'sha yerda ko'rishdik. O'shanda aytdingiz, hozir ayniqsa o'sha moliyaviy savodxonlik bo'yicha Muhammad Aziz talab yuqori bo'lyapti. Agar keladigan bo'lsangiz, birga o'sha moliyaviy savodxonlik bo'yicha kurslar qilishimiz mumkin degan taklifni berdingiz. Ya'ni kelgan taqdiringizda ham bu yerda ishingiz bo'ladi deb. Mana o'sha narsa o'zi to'g'risi menga katta turtki bo'ldi. Men Toshkentga kelishimdan oldin ham aksiyalar bilan shug'ullanib yurardim. O'rtog'imning portfelini yurg'izardim. U menga baribir ham qaysidir ma'noda daromad berardi. Lekin men bargan bekor aksiya ham to'g'ri bekorchilik emas, endi bir-biriga qarama-qarshi bo'lib qolmasdan, lekin Toshkentga ko'chsangiz aksiya bilan kechqurun ishlar ekansiz. Amerika vaqti bilan kunduz kuni baribir ham men Amerikada ham har doim aktiv bo'lardim. Ertalab ishga borib, keyin buxgalteriyadan keyin taksichilik qilib, Uber qilib, boshqa o'zimni hech uyda o'tkaztirmas edim. Uchastka qanaqa qurilganligi temasi ko'tarilyapti. Hamda umidga pul yig'ib qo'ydim, Toshkentga o'tkazib olaylik o'shani. Yig'ilib qolgan pul bor edi deb. Xullas, har doim aktiv bo'lib yurardim. Keyin siz bilan o'sha gaplashgandan keyin fevralda, martning boshida to'yim o'tdi, chiroyli qilib o'tkazdik, Xudoga shukr. Keyin Amerikaga qaytdim. Amerikaga qaytib, ishdan bo'shab keldim. 2021-yil aprelda Toshkentga qaytib, esingizda bo'lsa, keyin birgalikda shu moliyaviy savodxonlik, islom moliyasi bo'yicha fond birjasini yurg'izish kurslarini boshladik. Qiziqish juda katta bo'ldi. Men to'g'risi birinchi, ikkinchi potoklarga ochiq yig'ilgan summa, men Amerikada ancha taksichilik qilishim kerak edi bunaqa summaga. Lekin menga yoqadigan tarafi, taksichilik qilsangiz yoki first datida ishlasangiz, misol uchun raqamlarga qo'shib boshqa qilib yurasiz yoki bitta odamni yordam bu yoqqa olib borib qo'yasiz, lekin bu yo'nalishda odamlarga ilm berish, ta'lim berish, moliyaviy savodxonligini oshirish. Chunki bizdagi eng katta haligacha ham o'zi dolzarb qaysidir ma'noda mavzulardan bittasi, ya'ni moliyaviy savodxonlik hisoblanadi. Ana o'sha narsaga o'zimni hissa qo'shayotganimda juda ham xursand bo'ldim o'shanda. Ya'ni o'zimni yangi yo'nalishda sinab ko'rib, ya'ni o'qituvchilik yo'nalishida, instruktor yo'nalishida sinab ko'rish men uchun juda katta, o'zim uchun ham personalniy rag'batlantirish bo'ldi. Keyin o'sha sabablimi menda hech hozirgi kungacha ham Amerikaga ketishim kerak degan fikr bo'lmaydi. Boshqa xos sabablar ham bor. Endi hamma ishingiz Toshkentda bo'lib qolgandan keyin Amerikaga ketolmaydigan bo'lib qolar ekansiz ham. Lekin so'rashadi hali ham. Misol uchun mana green card'am bor, boshqa bor, xohlagan vaqtim bora olaman Amerikaga. Nimaga ketmaysan deb so'rashadi. Ketib bormaysanmi deb. Men bo'lsam ketardim boshqa. Lekin shunaqa oxirgi yilda shunaqa bo'ldiki, bizda ham mana shu o'zingizni yo'nalishingizda ekspert bo'lsangiz, o'zingiz yo'nalishingizni yaxshi bilsangiz, bizda ham ancha rivojlantiradigan yo'nalishlar bor. Misol uchun o'sha o'zimni ta'lim sohasida sinab ko'rdim. To'g'ri, hozir kurslar o'tmayapman. 10 ta potok chiqazimiz. Adashmasam, 9 ta 10 ta potok bo'ldi. Ancha bolalar mana shu sohaga qiziqqanlar, moliyaviy savodxonlikka qiziqqanlar o'qib chiqishdi. Hali ham ko'plari bilan aloqa qilib turamiz. Bandingiz hali ham osilib turadi 5-etajda. Ha, chiqsam ko'raman har doim. Eslatib turadi o'sha paytda. Men uni ko'rib sizni eslayman. Shu shogirdim yurib turgan deb. Ya, har doim aloqadamiz. Shunday yozsangiz, endi o'zim ham yozib turaman sizga har doim. Xullas, oxirgi kursimizni mana shu 23-yildami, adashmasam o'tdi. O'shandan keyin boshqa kurslar bermadim. Buning sababi men o'sha Amerikada kelishimdan oldin ham o'zim investitsion fondim bor edi. Kurslarda o'qiganlarning ko'pi bargan o'sha fondimga qiziqdi. Fondimga qiziqib qo'shilishni boshlashdi. Fondim kengayib bordi. O'sha fond ishi bilan to'g'risi ovora bo'lib qoldim. Fondda hozir to'g'risi 7 ta raqam deyapsiz, endi shu 8 ta bo'lib ketdi. Ya, hali 8 taga yetmadi, xudo xolisa. Ularga ham yetinglar. Inshaalloh. O'zi O'zbekistonda investitsiya sohasi juda katta bo'shliq sohalardan bittasi hisoblanadi. Shunaqa. Odamlarda har doim bizda pul
bo'lgan odamlar nimadir maqsadlarda yig'ishgan pul, to'y qilaman deb yig'adi, boshqa narsa deb yig'adi yoki o'zini ishida boshqa pul orttiradi yoki keyin o'zini ishiga qaytib qo'ygisi kelmaydi. Misol uchun diversifikatsiya degan narsa bargan kerak. Misol uchun har bir tadbirkor bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, pul har xil oqimdan kelib tursa, bu har doim katta plus. Odamga o'ziga moliyaviy stabillik ham beradi. Mana shu narsa bizda u darajada hali rivojlanmagan. Rivojlanyapti, sekin-sekin rivojlanyapti. Har xil proyektlar ochilyapti. O'sha proyektlardan bittasini 2021-yildan beri yurg'izib kelyapmiz. Ya'ni odamlarga islom moliyasi bo'yicha o'sha investitsion fondimiz bor. Kursimizda o'qiganlar ko'p o'shanga qiziqdi. Keyin o'zi qiziqib, ishlab ko'rib, tanishlarini chaqirdi. Hozirgi vaqtda 70 tadan oshgan umumiy investorlar soni. O'sha umumiy qiymati ham xudo xolisa mana shu 2,5 million atrofida va o'sha bilan bir qatorda boshqa proyektlarga ham harakat qilib ko'ryapmiz. Hozir bu proyektlar ham hammasi moliya sohasida. Ko'chmas mulkda proyekt qildik. Keyin Markaziy bank ruxsat bergandan keyin islom moliyasi bo'yicha ishlaydigan mikromoliya tashkilotini ochdik. O'zbekistonda. Mana hozir o'sha mikromoliya tashkilotini ham rivojlantirish etapida. Yaxshi bo'lardi har bitta firmangizni ismlarini aytib ketsangiz. Investitsion fondimning ismi Baraka Investment Management. O'sha management so'zlarini o'zi esingizda bo'lsa biza MU Management Muhammad Aziz Umidjon. Bu Millat umidi bekorga ochilmagan. Mabodoga agar MU University'ni, Millat umidi maktabi, Millat umidi universiteti bu MU Management ishonsanglar Muhammad Azizni hozir ko'rsataman, men ekranga olib chiqishni xohlardim. Muhammad Azizni qanaqa saqlanib qilgansan desanglar, mana bunday qilib turadi menda. Mabodoga ekranga olib chiqamiz desanglar. O'sha joyini yaqinlashtirsangiz bo'ladi. Ana o'zingiz ham ko'rsangiz. MU Management. Mana shunaqa Muhammad Azizni qidirsa MU Management qidiraman. O'sha birinchi ochgan kompaniyamiz, birgalikda Amerikada ochgan kompaniyamiz oti MU Management edi. Umidjon aka nima ot qo'ying deganimizda esimda bor, o'sha MU Management qo'ying degansiz. O'shandan biri fondimni ham oti Baraka Investment Management. Ko'chmas mulk bilan ishlaydigan investitsion fond oti Tamal Invest. Mikromoliyani oti Baraka biznes hamkor. Nimaga biznesligi? Sababi O'zbekistonda hali hozir aniqlik kiritib ketamiz. Demak, birinchisi bu Amerikada ochilganlarga o'sha Baraka u investitsion aksiyalar bilan shug'ullanadigan korxonangiz. Shunaqa. Ikkinchisi mulklar bilan ko'chmas mulk bilan shug'ullanadigan korxonangiz O'zbekistonda ochilgan. Uni ismi Tamal Invest. Va uchinchisi hozir Baraka biznes hamkor. Baraka biznes mikromoliya tashkiloti. Boshqa mikromoliyalardan ketishda bank ochasiz. Niyat o'zi shunaqa, xudo xolasa. O'shanda ham yana o'sha narsangizni takrorlayman. O'sha varriy haqida aytadigan gapingizni o'tgan yili avgustda, sentyabrda Markaziy bank mikromoliya tashkilotlariga islom moliyasi bo'yicha ishlashga ruxsat berdi. Men o'zi bu sohaga anchadan beri qiziqqanim uchun, men o'zi undan u bo'lmasa kichkina investment bank ochmoqchi edim. Ya'ni mana shu kichik bizneslarga yordam beradigan investitsion loyiha ochmoqchi edim. Lekin Markaziy bank ruxsat berib qoldi islom moliyasi bo'yicha ishlashga. Shundan keyin yuristlar topib, mana shu islom moliyasi bo'yicha ishlaydigan mutaxassislarni topib protsessni boshladik. Protsessni boshlab, oson bo'lmadi proses, to'g'risi. Men shu paytgacha nima ishlar qilgan bo'lsam, asosan Amerika bilan ishlardim. Endi bu yoqda mana shu O'zbekistonda kompaniya ochib, hamma etaplarini qilib, lekin bahonada o'rganib oldim hammasini, qanaqa qilish kerak. Shu yangi yildan oldin edi, adashmasam, mana shu 30 yangi yildan eng oldingi, eng oxirgi ish kunida Markaziy bankdan xabar berishdi. Sizni applicationingizni tasdiqladik, mikromoliya tashkiloti ochilganingiz bilan tabriklaymiz deb bizga sertifikatni, litsenziyasini berishdi. Mikromoliya tashkilotini. Xudo xolasa endi shu martda faoliyatimizni boshlamoqchimiz. Sababi mana shu oxirgi 2 oyda har xil tashkiliy masalalar bilan asosan band bo'ldik. Bizlarni ismi mikromoliya tashkiloti Baraka biznes hamkor degandek, bizlarning yo'nalishimiz biznesga hamkorlik bo'ladi. Ya'ni kichik va o'rta biznesga moliyalashtirishda yordam berish, ya'ni islomiy moliyalashtirishda. Ya'ni
biznesga man senga shuncha pul beraman buncha pul qaytarasan emas, keyin man senga sherik bo'laman, birgalikda ishlaymiz, keyin mana shu ishingni birgalikda rivojlantiramiz degan yo'nalish. O'ylaymanki bu yo'nalish mana shu endi biznes boshlaganlarga yoki biznesni yurib turibdi kengaytirmoqchi bo'lganlarga juda manfaatli bo'ladi. Bizda hali bu yo'nalishda u darajada hali katta ish qilinmayapti, ayniqsa kichik bizneslarga. Katta bizneslarga yordam bor. Har bitta hozir katta banklar, misol uchun Kapital bank bo'ladimi yokida o'sha Hamkor bankmi yoki Ipak yo'li bankmi yoki Trust bankmi, mana shu islom moliyasi bo'yicha ishlaydigan yo'nalishlar ochishyapti. Lekin ularni maqsadi asosan katta bizneslar, kichik va o'rta biznesga yordam berish hali u darajada katta yo'lga qo'yilmagan. O'shanga bizani mikromoliya tashkilotimiz asosiy maqsadi mana shu kichik biznesga, o'rta biznesga yordam berib, ularni rivojlantirish, manfaatli qilish, ya'ni odam bizneslarga qarz yukini ko'paytirish emas, balki o'sha equity sifatida, ya'ni ular bilan sherikchilik sifatida ishlab, birga rivojlantirish maqsad qilib qo'yganmiz. Zo'r. Aynan menga hozir esa qiziq bo'lyapti. Hozir aytib ketmoqchiman, shu olgan litsenziyangiz bor-ku, bilmadim qanaqa narxda tushdi, lekin bunga cheklov qo'yilishi bilan shu litsenziyani narxi o'zi $1 million dan oshib ketadi-da. Menga ham shunaqa deyishdi. Shunaqa bo'ladi. Chunki mana universitetlarniki ham xuddi shunaqa bo'ldi. Hozir universitetlar hamma ochishdi, biz ham ochganmiz, lekin hozir уже talablar oshib ketganligi uchun litsenziyani qiymati oshib ketadi. Ya'niki o'sha nematerialniy aktiv deydi-ku, o'shani qiymati juda baland bo'lib ketadi. Endi bu tarafdan mas'ul, lekin oxirgi ochgan biznesingizni ozgina tahlil qilamiz. Ya'ni bizani ko'rayotgan ota-onalardir, tadbirkorlardir, yoshlardir, balkim qiziqar. Shu bois o'sha oxirgi aytilayotgan biznesingiz bo'yicha ozgina tahlil o'tkazsak. Mayli, xursand bo'lardim. Menda bitta narsa bor. Kommentariyalarni o'qib qoldim birgal. Mabodo tushunishinglarni xohlardim. Bu bizada intervyu emas. Men faqat intervyu qilish uchun chaqirmayman. Podkast degani bu bizning Millat umidi podkastimiz. Bitta mavzuni olib turib suhbat qilish tariqasida bir ikkita odamlar Umid aka faqat savol bering deb qolishdi-da. Yo'q, bu savol berishda ham tahliliy qilish bor, tahliliy yondashuv bor va buni birgalashib qilinadi. O'shaning uchun juda ahamiyat berishinglarni istardim. Biza hozir tashqi anaqada savollarni berib, qaysi savollarni gaplashib olishimizdan oldin biza reklamniy tanaffus qilamiz. Shunaqa joylari ham paydo bo'lyapti hozir. Foydali reklamniy tanaffus va 1 daqiqadan keyin qaytamiz. Millat umidi podkastini ko'rayotgan yoshlarimiz, ota-onalar, hozir esa sizlar bilan foydali bo'lgan ma'lumotlarni bo'lishmoqchiman. Agar siz biznes bilan shug'ullanayotgan bo'lsangiz yoki oila qurish arafasida bo'lsangiz yokida farzandli bo'lib farzand tarbiyasida bo'lsangiz, aynan siz uchun Millat umidi universitetida sirtqi ta'lim yo'nalishi yo'lga tushdi. Albatta, universitetda faqat diplom emas, xalqaro sertifikatlarga ega bo'lishingiz yoki work and travel sayohatida qatnashishingiz, agar sizni biznes g'oyangiz yoki startapingiz bo'lsa, aynan shu g'oyalaringiz bizning universitetda rag'batlantiriladi. Batafsil ma'lumot olish uchun esa video izohidagi telefon raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz va ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Xo'p, reklamadan keyin eng kerakli beriladigan savol. Qarang, sizda hozir mana O'zbekistonda men bildimki 3 ta biznesingizdan to'g'ri, birinchisi uje ketib turgan biznes, 70 ta klientlaringiz bor, portfellaringiz bor, uning ichida biz ham bor, aylantirasiz, ishlaysiz, muammo yo'q. Lekin hozir hamma u etapda emasda, bizda aynan o'zingiz aytib o'tgandek, kichik biznesga e'tibor yoki-da finansirованиеgadir yoki biznes bilan hamkordir, o'zi nomi bilan. Menga qiziq joyi, bilamiz, hozir har xil platformalar, investitsiyalar chiqqan yoki xuddi nasiya savdolar bor. Ulardan masalan Way2 chiqdi, keyin Iman Invest bilamiz, keyin mana Asahi chiqdi. Bular bilan sizniki nima farqli? Xo'sh, asosiy farqli tarafi bu Baraka biznes hamkorda qarz oluvchiga deyli yokida sherigiga deyli, qarz yukini biz paydo qilib qarz yukini ko'paytirmaymiz. O'zi islom moliyasini ham eng chiroyli taraflaridan bittasi bu sherikchilik hisoblanadi. Ya'ni Baraka biznes hamkor bilan kimdir ishlamoqchi bo'lsa, mana senga mashina olib beraman, menga 10 mingga olib beryapman, 12 ming deb qilib qaytarasan emas, mana mashina olib beraman, keyin birgalikda ishlaymiz. Keyin foydasi bilan shartnoma qilamiz, foydasidan kelishamiz degan shartnoma bo'ladi. Ya'ni o'ziga yarasha risklari bor buni, to'g'ri, hamma biznesga ham chapga o'ngga qaramasdan berilavermaydi. O'ziga yarasha risk assessmenti bo'ladi, ya'ni risklarni baholash
ko'rib chiqiladi, o'sha hisobotlari ko'rib chiqiladi, soliq hisobotlari ko'riladi misol uchun. Lekin biznesga qulaylik tarafi bu pulni qarzga olmaydi, ya'ni sherikchilikda oladi. Ya'ni ertaga misol uchun ishi yurishmay qolsa yokida 1-2 oy savdo yaxshi bo'lmay qolsa, voy mana shu oy to'lovim bor edi-ku deb o'ylamaydi. Misol uchun hamma kelishuvlarda o'sha narsasi keltirib qo'yilgan bo'ladi. Ya'ni biznes asosiy e'tiborni rivojlantirishga qaratsa, biz o'shanda sizga investitsiya kerak emas, ulardan farqi demak siz investitsiya kirgizmoqchisiz biznes ideyaga. Shunaqa. Zo'r-ku bu. Hozirgi vaqtda shunaqa. Hozirgi vaqtda shu o'zimni asosan mablag'imni kiritganman o'tga, o'zim mablag'imni kiritib, shu Markaziy bank o'zi minimum talabi bor. O'shani kiritib, o'shan bilan hozirgi vaqtda ish boshlayapmiz. Lekin o'zi keyinchalik maqsad bu ishni rivojlantirgandan keyin bu ishni chiroyli qilib chet eliga olib chiqib prezentatsiya qilish. Ya'ni Amerikaga to'g'rirog'i ochig'ini aytaman, chunki Amerikada o'zim har doim borib turaman, hali ham aloqalarim har doim yaxshi Amerika bilan. Amerikadagi investorlarga mana O'zbekistonga investitsiya qilsanglar bo'ladi, chet ellik investorlarga qiziqtirish. Ya'ni bizda hozir investitsion loyihalar qanaqa bo'lyapti? Asosan davlat O'zbekiston potensialini ko'rsatadi va chet eldagi katta banklar, katta investitsion shirkatlar davlatga ishongan holatda, davlat garantligida katta investitsiyalar kiritishadi. Lekin kichik biznes, o'rta biznesga investitsiya kiritaman degan odamlar ham ko'p. Ya'ni ayniqsa rivojlanayotgan davlatlarga, developing countries, ya'ni O'zbekistonga o'xshab rivojlanayotgan davlatlarga investitsiya kiritaman deganlar ko'p. Lekin bitta minusi O'zbekistonda chet eldagi investorlarni olib kelishga ishonchli odam yo'q. Ya'ni o'rtada bog'lovchi sistema yo'q, misol uchun. Ana o'sha sistemani rivojlantirmoqchimiz. Ya'ni baraka biznes. Bu umuman даже Iman Invest Way to umuman boshqa narsa ekan-ku bu. Da, yo'nalishimiz boshqacha. Misol uchun Iman Investda asosan ular nasiya savdo bilan shug'ullanishadi. Nasiya savdo yo'q, baraka biznesda sherikchilik faqat. Sherikchilikda ish olib boriladi. Nasiya savdo bo'lgan taqdirda ham agar qaysidir faqatgina bizneslar bilan nimadir оборудование olib berib, agarda mabodo sherikchiligi rozi bo'lishmasa, sherikchilik ma'qul kelmasdan, misol uchun оборудование narxini bo'lib to'lab bersam bo'ladimi deyiladigan bo'lsa, bizning qarshiligimiz bo'lmaydi. Lekin men o'ylaymanki, ko'pligi sherikchilik varianti ma'qulroq bo'ladi. Sababi o'sha, ya'ni qarz yuki ko'paymasligi. Ya'ni biznes har oyda o'zini cash flowini, ya'ni pul oqimini qarzga emas, balki biznesni rivojlantirishga ishlatadi. Mana misol uchun biz ham investitsiya kiritib, misol uchun ba'zi bir bizneslarga ulushtor bo'lib kiramiz. Misol uchun baraka biznes hamkor ulushtor bo'lib kiradi va shu orqali biznesni rivojlantirsak, misol uchun ertaga biznes 1 yildan keyin, 2 yildan keyin 3, 4, 5 barobar katta bo'ladigan bo'lsa, bu degani har oy nasiyaga narsa sotib har oy pulni olgandan ko'ra biznesni 5-6 barobar oshirgan ancha manfaatliroq bo'ladi. O'zi Amerikada, o'zi G'arbda bu narsa keng tarqalgan. Equity financing deydi yokida venture funds deydi. Venture fundslarning ham ko'pi, misol uchun 100 ta biznesga investitsiya qiladi. 50 tasi o'xshamasligi mumkin, lekin qolgan 50 tasi o'sha qolgan minusga ketgan 50 tasini qoplab katta plus bilan chiqazib berishadi. Baraka biznes hamkor hozirgi vaqtda endi bu darajada katta investitsiya qila olmaydi. Lekin maqsad aynan shuni so'ramoqchi edim. Hozirdan moment qancha investitsiya kirita olasizlar? Jismoniy shaxslarga o'zi Markaziy bank limiti bor, 100 millionlik limiti bor. Bizneslarga bo'lsa, adashmasam 200 bilan 300 million atrofida limiti bor. O'sha limit bilan investitsiya qila olamiz. Lekin misol uchun ba'zi bir holatlarda ikkita firmaga alohida misol uchun qilish mumkin, investitsiya qilish mumkin. Hammasi endi kelishuv asosida bo'ladi. Hozirgi mikromoliyalarga ba'zi bir limitlar kiritilgan. Lekin xudo xolasa mana yaqinda ham Markaziy bank ruxsat berdi, mikromoliya banklari kichkina bank sifatida faoliyat olib borishi mumkin degan ma'noda, ya'ni depozit olishi mumkin deb. Ya'ni banklar kengaygan sari keyinchalik bank litsenziyasini olish osonroq bo'ladi. Ba'zi bir kattaroq banklar Markaziy bank talabini bajara olmasa, shu mikromoliya tashkiloti holatiga tushiriladi. Lekin mikromoliya tashkilotlariga ham o'sha odamlardan depozit olishga ruxsat berdi. Bu nima degani? Bu ya'ni o'sha
mikromoliya tashkilotlariga ham bank darajasiga yetishga imkoniyat yaratilyapti. Ya'ni sizga depozitdan qo'ya olasiz. Hozirgi vaqtda yo'q. Sababi bizni hali u darajaga yetmadik. Mikromoliya tashkilotini o'sha minimal ulushdorlik mablag'i bor. Nechidir millionga yetishga, milliard so'mga bo'lishi kerak. Bizning mablag'imiz hozir u darajaga yetmagan. Keyin yana qo'shimchasiga hozirgi vaqtda depozit oladigan mikromoliya tashkilotlariga islom moliyasi bo'yicha ishlashga hali ruxsat yo'q. Lekin men o'ylaymanki, ruxsat ham keladi. Ruxsat kelsa varra ucharkan. Shunaqa, o'sha vaqtda kutib turibmiz. Endi hozirgi maqsad, hozirgi borini rivojlantirib turib, mana shu o'zimizni jamiyatimizda foydali moliyalashtirish yo'llarini kengaytirish. Chunki ko'plar eshitayotgan bo'lishi mumkin, bizda mana shu qarzga nisbatan yoki oxirgi paytlar rivojlanib ketdi-ku, misol uchun shunda bankka kirib, bank приложениесі orqali nechidir million olishingiz mumkin. Firibgarliklar ko'payib ketib qoldi yokida qarz olishga olib qo'yiladi, uni qaytarishi bor. Misol uchun, xoh nasiya savdo bo'lsa, nasiyadan olingan qarz bo'lsa, xoh oddiy standartni qarz bo'lsin, bariga ertami kechmi bariga qaytarish kerak. Bularni o'zi davlatda, o'zi iqtisodda rivojlangani katta plus. Chunki bu orqali iqtisod, savdo sotiq hammasi rivojlanadi. Misol uchun mana oxirgi yilda O'zbekistonning yalpi ichki mahsuloti ancha yuqori templarda oshdi. Bu mana shu moliyaviy sohamiz rivojlanib borayotgani ham katta turtki bo'ldi bunga. Lekin bizda shunaqa bo'ldiki, men nazarimda odamlarda hali moliyaviy savodxonlik o'sha bir qasdli darajaga yetmasdan moliyaviy takliflar ko'payib ketib qoldi. Bu narsaga qo'shilaman, chunki moliyaviy savodxonlik bir ko'rsatuvga chiqdim, gapingizni bo'ldim. Hozir esimga kelib qoldi. Bir ko'rsatuvga chiqqanimda, umuman hozir bozorni ko'rsangiz, bittasi 17% deyapti, bittasi 20% deyapti-da. 17 kichkina-ku deyapti-da, 17 ga boryapti. Lekin u moliyaviy savodxonligi bo'lmaganligi uchun o'zi 17% li olayotgan o'sha krediti deyli, o'zi 21 dan baland. Chunki 17 berayotgan odam 21 dan olib turib beryapti. Endi logikani qarang. Kamku jinnimisan deydigan holat bo'ladi. Lekin insonlar moliyaviy savodxonlik, kontraktda qilinayotgan yo'nalishlarni bilmaganligi tufayli, ya'ni boshidagi down payment deydi-yu, birinchi aplata to'lanib, keyin aplata minus qilinmasdan turib hisoblanyapti-da 17. Shuni bilmaganligi uchun 17 arzon-ku deb rasa katta odamlarni tushib qolganligini ko'rdim va buni biza rasa ko'p ijtimoiy tarmoqlarda gapirdik. Lekin men sizga bitta savol bermoqchiman. Hozir mana islom moliyasi deyilyapti yoki boshqa. Lekin bir narsaga ko'zim tushyapti. Insonlar aynan shu so'zni ishlatib turib, qattu xalqqa juda ham bundan battar tushirish strategiyasi bor. Vaholanki sizda bank berayotgan foizdan islom moliyasi berayotgani undan yaxshiroq bo'lishi kerak yokida kamida siz aytayotgan kapitalga kirish kerak, ya'ni sherikchilikka kirish kerak agar ko'p qo'yadigan bo'lsa. Unaqa bo'lmayapti-da. Bizda islom moliyamiz deb aytilyapti-da, u yerda noto'g'ri ketayotgan korxonalarni va noto'g'ri ketayotgan strategiyalarni qaysiki umuman islom moliyasiga to'g'ri kelmaydigan strategiyalarni qo'llashayotganligini bilaman. Hattoki endi otligini ayta olmayman, lekin bunaqalar ko'p. Sizniki nimadan farqli bu holatda? Mana o'zi siz aytib o'tgan narsalar meni har doim qiynab boradigan narsa hisoblanadi. Men nimaga qiynaydi? Sababi men ham o'zi xohlardim. Misol uchun odamlar mana shu alternativni olganda, ya'ni bankdan kredit olmayman deb, men nasiya savdoga olaman, islom moliyasiga muvofiq qilib olaman deb odamlarda pozitiv fikr qolish kerak-da, misol uchun. Keyin lekin hozirgi vaqtda odamlarda shunaqa bo'lib qolyaptiki, qarasa bankdan olganim yaxshi ekan-ku degan narsa shakllanib qolyapti-da. Shakllanib qolyapti, chunki bunga asosi bor. Mana oddiy telefonni olyapti, 6 oyga 60% nasiya bilan beryapti-da, bu halol nasiya deb turib strategiya qilishyapti. 60% $100 narsani $160 olasizda, 60% nasiya qilib turib berishyapti. O'zi juda ham qarshiman bu narsaga. Lekin meni fikrim, bu narsani bozor to'g'rilaydi baribir ham. Misol uchun bu narsa raqobat kuchaysa, keyin shu tadbirkorlar ham, boshqasi ham tushunib borishadi, sekin-sekin qarasa qanchalik baland qilgan sari default rate oshib ketishi mumkin. Ya'ni default rate deganim qaytarmaydiganlar, bankrot bo'lishi. Misol uchun shuncha narsani nasiyaga chiqazib yuborgan, pul qaytib kelmayapti. Nimaga qaytib kelmayapti? Foizi baland, misol uchun.
o'zi foizi baland qilib yuborishgan, bizda risklarni ham ichiga qo'shib yuborishganda, ya'ni kimdir bermay qolishi mumkin, boshqa hamma risklarni qo'shib, yana ustiga qo'shib, yana mahsulot ustiga qo'shiladi, keyin yana foizi qo'shiladi. Xullas ancha qimmatga chiqib ketib qoladi. Men o'sha ekonomikada har doim borib, ko'rinmas qo'l kuchi deyiladi-ku. Adam Smithmi o'sha gapirib o'sha ekonomik teoriyalarda aytib ketgan. Bizning bozorimiz ham bundan istisno emas. O'sha narsa ertami kechmi baribir ham o'z kuchini ko'rsatadi. Men yaxshi niyatda o'ylaymanki, mana shu nasiya savdodagi foizlar ham vaqti kelib sekin-sekin pasayadi va odamlarga yana mana shu nasiya savdodan olish yaxshi alternativa bo'lib qoladi. Bankdan moliyalashtirilgandan ko'ra nasiya savdodan olganim yaxshi deb. Banklar ham hozir bargan shunaqaga o'tib olgan, misol uchun uzum banki uzum nasiyasi bor. Misol uchun bozorni ancha egallab olishgan. Yoki hammasida hozir mana shu alternativ variant taklif etishyapti. Ularda ham balandroq. Mana uzum nasiyada o'zim uchun tekshirib ko'rganman. Qanaqa ishlar ekan boshqa deb. Bir oyda to'lab qo'ysangiz, misol uchun foiz olmaydi. Qasdir misol uchun o'zini boshqa uzum nasiya emas, bor pul oladigan platformasida bir oyda to'lab qo'ysangiz olmaydi, lekin 5% komissiyasi bor. 5% kiritilgan anaqasi. Misol uchun olgan pulingiz 5% minus bilan olasizda. Bir oyda. Ha. Buni 12 oyga ko'paytirsangiz, qarabsizki 60%. Aytadiki, ya'ni misol uchun bir oyda to'lab qo'ysang, foizsiz deydi. Lekin komissiya 5% komissiya baland o'zi. Agarda bir oydan o'tib ketib qolsa, bu yog'iga o'sha har oyi yiliga 50%midi, ancha katta foiz qo'shiladi-da, har oy to'lab borasiz. Yiliga 50% juda o'zi baland hisoblanadi. Amerikada ham eng balandlari, to'g'ri inflyatsiya bor, boshqa bor, 50% baribir baland-da. Misol uchun Amerikada ham o'rtacha baland emas, vahshiy baland. Shunaqa inflyatsiyani ham ancha ustidan bosib, misol uchun bizda inflyatsiya deyli davlat statistikasi bo'yicha hisoblaganimizda ham 10%. Realroq hisoblasak 15-16% chiqar. 50% juda bu degani 34-35% plusda bo'lyapti degani. Inflyatsiyani olib tashlaganda bizlarning loyihadan o'zi maqsad islom o'sha aytib o'tganimdek islom moliyasining chiroyli tarafi bu o'zi sherikchilik hisoblanadi. Ya'ni odamda qarz yukini ko'paytirmaslik. Biz ham shu bizneslarga qarz yukini ko'paytirmasdan biznes rivojlantirish uchun imkoniyat yaratish. To'g'ri, bu qaysidir ma'noda hozir menga gapirish osonroq ko'rinayotgani bo'lishi mumkin. Real hayotda, ya'ni ko'p operatsionni ishlarimiz ancha kengayib qolgan holatda orasida aldov bo'lishi mumkin, boshqa kimdirlar sherikchilik qilib, sherikchilik ham o'zi oson narsa emas-ku. Sherikchilik qilib balki pulini keyin bermasligi mumkin. Yuristlarimiz endi bu tarafini ham o'ylab qo'yishgan. Misol uchun shunda pul berilib bo'ldi, esdan chiqazildi emas. Misol uchun nimadir narsa garovda bo'ladi yoki biznesni bir qismiga egalik qilinadi. Har xil taraflari endi o'ylab qo'yilgan. Lekin asosiy maqsad qarz yukini pasaytirish. Qarz yuki misol uchun vaqti bo'lgan, misol uchun o'zimda ham shunaqa holatlar bo'lgan. Kredit kartalarimni bekitishim kerak bo'lgan holatlar bo'lgan. Men misol uchun o'zim ham tan olaman, Amerikada pul kerak bo'lganda kredit kartadan olardim, lekin bitta plus tarafi 0% berishardi ular. 5% komissiyasi ham yo'q edi. Mana uzumchilarga aytib qo'yamiz. Ha, shunaqa. O'sha 50 kun grace periodda tekinga bo'lardi. Biz ham ishlatganmiz. Shunaqa. O'sha paytli kelsin. Sizlardagi tadbirkorlar, sizlardagi o'ylaydiganlar ko'paysin inshaalloh. Xudo xolasa. O'zim ham o'sha ishlatganman. Qarz yuki yaxshi narsa emas, to'lab qo'yish kerak. Qarz olgandan keyin to'lab qo'yish kerak. Odamlarda alternativa bo'lgani, o'zi mana shunaqa instrumentlar bo'lgani yaxshi, lekin bozor rivojlanayotgani sari u narsalar foizlar kamayib, bizlarni ham mana shu qilayotgan ishimiz balki o'sha manfaatli bo'lishini niyatimiz shunaqa. Ya'ni odamlarga manfaatli bo'lib, qarang, bitta narsaga savol, bitta holat bo'ldi. Men ochig'ini aytaman. Bir inson yig'lab kirdi bitta tadbirkor oldiga. Men endi qog'ozga o'rab gapiraman, qaysi tadbirkorligi ahamiyatsiz. Bir tadbirkor oldiga yig'lab kirdi-da, menga $500 kerak, farzandim mazasi yo'q, mana shunaqa holat bo'lyapti dedi. U tadbirkor $500 berdi va bu tadbirkorda olgan odam $500 olib chiqib iPhone'ga to'ladi.
iPhone'ni $1000 oldi, $500 aplata qildi, to'lov qildi va qolgan $500 $60% da to'lab berish bilan nasiyaga oldi. Mana bu yolg'oni alohida mavzu deylu. Lekin hozir O'zbekistonda bilmadim qancha foiz, lekin juda ham ko'p deb o'ylayapman. Bu foiz insonlarni ikkinchi darajali yuklamaga va ikkinchi ehtiyojga, birinchi ehtiyoj emas, ya'ni insonni o'zini nimadirga ishlatishda yoki emas, aynan nasiya bo'lsin, qarz bo'lsin, o'zbeklarning o'tirib qolgan eng katta qarzdorligi birinchi muhtojlikda emas, aynan 2 yoki 3 yoki 4 bo'lgan ehtiyoj, даже muhtojlik emas, ehtiyojiga sarflanayotgan deb o'ylayman. Aytaylik, 38 million aholidan taxminan 10 million ishlayotgan bo'lsa, 10 millionidan 50dir, 60%dir, bilmadim, shuncha foizi boshqa odamlardan qarz. Va buni hisobi haligi foizga nisbatan juda baland. Buni qanaqa qilib o'zgartirsa bo'ladi, lekin bu narsani kimdir o'zgartirish kerak-ku. Yoki hech bo'lmaganda bu bilimni berish kerak-ku insonlarga. Shunaqa eng asosiy o'zgartirish. Masalan, men sizni hozir qo'ynishim, jinsiy sim olmagan odam borib turib $1000 ga 60% telefon oladi deb o'ylamayman, hattoki pulingiz bo'lmagan taqdirda ham. Chunki men yoshligingizdan bilaman-da siz. Men birinchi iPhone'imni to'g'risi birinchi iPhone'imni Amerikada 3 yil yashaganimdan keyin olganman. O'sha paytda ham iPhone bor edi, lekin oddiy unaqa flip flop deydi, unaqa ligushka telefonmi, nima ochib yopiladigan telefon ishlatardim. $35. Shunaqa. Birinchi iPhone'imni o'sha Amerikada 3 yil yashab keyin olganman. Hozir vaqtlar o'zgarib ketdi. Misol uchun hozir ko'plarni ko'raman, borib ham sirazu olishadi, misol uchun mashina olishadi. Qarshiligim yo'q, endi misol uchun odam ishlagandan keyin misol uchun imkoniyati ko'tarsa, olish kerak. Imkoniyati ko'tarsa, ya'ni o'sha narsaga o'zida hozir imkoniyat degan so'zga urg'u bermoqchiman. Shu imkoniyat necha foiz tashkil qilish kerak topayotgan pulidan? Telefonga nisbatan yoki mashinaga nisbatan? Siz menga qiziq, mana siz 3 yildan keyin dedingiz, o'sha 3 yilda iPhone'ingizni necha pulga olgansiz va o'sha oyda necha pul topyaptidingiz? Va mashinangizni ham so'rayman. Shunga javob bering, o'zingizdan kelib chiqib. Xo'sh, iPhone o'sha paytda ham adashmasam $700 edi. iPhone 5. Birinchi olgan iPhone'im iPhone 5 edi. $700 ga olganman. Oyligizchi? O'sha paytda 2000 topardim. 2,5 ming topardim. Topadeganingizmidi yo anaqamidi, nima edi? Yig'ganingizmidi? Yo'q, savingmi yo topatganingizmi? Topadiganim. Hop. Topadiganim 2,5 ming edi. Bu degani qanchadir ma'noda saving qilib qo'ygan edim. Demak, 4dan biriga iPhone olgansiz. 4dan biriga iPhone olganman. Men iPhone'ni nimaga olganman? O'sha paytda telefonim buzilib qolaverardi. Bu bir. Keyin yangi texnologiyalar chiqyapti. Har xil Telegram bo'ladimi, WhatsApp bo'ladimi? Qarasam, uydagilar bilan mana shunaqa bo'lmasa oldin kompyuterdan Skype'da gaplashardim. Hamma ham shunaqa olyapti o'zi. Telefonni o'sha Telegram uchun yoki boshqa narsa uchun. Lekin bu yerdagi mavzu nimaki? Protsent отношенияda nech pulida nech pul topganingizda nimali narsa olganingiz. Misol uchun mana endi o'zimning holatimda mana o'sha paytda 2,5 ming topardim, iPhone 700 ga olganman. To'g'ri, u paytda yig'ib qo'ygan pulim ham bor edi. Endi Amerikada edim. Keyingi oy yana 2,5 ming tushishini bilardim. Arendaga $300 to'lardim. Xonadosh bo'lib turardik. Hozir bir savol. Mayli, iPhone to'g'risida bildim. Amerikadagi mashinangizni so'ramoqchi emasman, chunki u yerda Amerikada mashinasiz hayot yo'q. Bilasiz qanchalik yo'l uzuni. O'zbekistonning holatingizni bilmoqchiman. Sizda cho'mchagingizda nech pul bo'lganda nima mashina olgansiz? Toshkentga birinchi kelgandim. Foizi qiziqda edi. Odamlar bor puliga, puli yo'g'iga mashina olyapti, bilasizmi? Men shunaqa odamlarni bilaman. Umuman o'zi puli yo'q. Nasiyaga mashina olyapti. Mayli foyda qilayotgandir, biznes qilayotgandir desangiz tushunaman. Lekin unaqa emas. Faqat anaqa. Nima edi? Pont uchun. Amerikani aytib o'tay. Amerikada ham to'g'ri mashina zarur deysiz, lekin mashinani ham har xil bo'ladi-da. O'sha birinchi borganimda ham o'sha imkoniyatidan kelib chiqib birinchi olgan mashina 1,5 minglik mashina olganman. Buzilib qolaverardi. Ochiqini aytaman. Oq mashina olganman. 99-yilgi Saturn degan mashina edi. Chevroletniki. Chevroletning bitta brendi hisoblanadi. Har buzilib qolardi, nimadir motori qizib ketardi, boshqa qilardi. Keyin almashtirganman Ford Focusga almashtirganman. Keyin undan keyin Nissan olganman. Nissanni o'sha 0% olganman o'sha paytda.
yaxshi Amerikani shu narsasi yoqardi, mashinalarni shundan 0% ga berardi. 0% ga olganman. O'sha mashinani to'g'risi men endi o'sha paytda ham hisob kitob qilib olganman. Pitsada ishlardim. O'qishga borardim, pitsada ishlardim. Pitsada ishlashim uchun buzilmaydigan mashina kerak. Ya'ni pitsa tashiyotganimda mashina buzilib qolishi kerak emas. O'shanga yangi mashina olganman. Oyiga $500 to'lardim. Adashmasam, har oy $500 to'lardim. O'sha paytda ham 500 yoki 400 to'lardim. 400-500 atrofida to'lardim. Daromadim 2,5-3 ming bo'lardi. Ya'ni daromadimni 6 dan 1ini mana shu mashinaga ishlatardim. Oilam bo'lmagan. Bitta o'zim edim. Keyin ijaraga to'lardim, uy ijarasiga 300-400. Asosiy katta xarajatim shu edi. Qolgani o'sha haligi uchastkaga yig'ilib borgan pul bo'lib qolgan. O'sha mashinani men qancha haydadim? Maylda hisoblaganda 200 ming maylga yetgan edi. Bu degani hozir 350 ming kilometrlargacha ishlab berdi o'sha mashina. Vargan Nissan yaxshi mashina ekan, muammosiz 350 ming kilometr yurdi. Undan keyin to'g'risi Asifga olib borib berdim. $500 ga sotib yubordim Asifga, chunki anaqasi motorida muammo chiqdi, tuzatish juda qimmatga tushar ekan, arzimas ekan. Toshkentga kelganda birinchi mashinam Nexia edi. 21-yil Toshkentga kelganda boshida Nexia oldim. To'g'risi boshqa mashina olishga imkoniyatim bor edi. Nexia olganim sababi Kia olmoqchi edim o'zi. Kia'da o'chirt bor ekan. 3 oymi, 4 oy kutish kerak dedi. Nexia olib turdim. Keyin Kia oldim. Hozir men sizga bitta qanaqadir hisob kitob qilib berishim qiyin, narxini ayta olmayman. Misol uchun bilaman-da. Men bilaman deganim, portfelingizni aylantirishingizni bilaman. U yerdan qancha pul kelishini bilaman. Demak, men bu narsani aytayotganim, hattoki mashinani Toshkentga kelgan paytingizda topayotgan pulini qoq yarmiga mashina olganda, 1 oyligini. To есть oyligini. Ana yig'gan pulini emas. Oyligini yarim puliga Kia'ni olgan deb qarayman. O'zi shunaqa. O'zi shunaqa. Prosta men bu narsalarni nega kerak deganda, odamlarga tushuncha bo'lishi kerak. Nima, qachon, qancha, nech pul sarflayotganligini-da. O'shaning uchun bu narsalarni aytib o'tishimizda odamlarni hech bo'lmaganda videniyasini, kalibrini kengaytirib, demak, mana raqamga chiqqan paytimda men bu mashinani haydaydigan deyishini xohlayman. Chunki men ham hozir qo'rqmasdan aytaman, meni ham raqamlarim katta bo'lganda Lacetti'da yurardim. O'zi men hali ham shu narsani olib boraman. Ya'ni bizda ko'p gap bor-ku, o'zi 5 million topadi, lekin 7 million ishlatadi, 8 million ishlatadi deb. Misol uchun men 3 millionlik gapni ochiq javob qilyapti. O'sha qayerdan kelyapti misol uchun. Bu ham o'zi moliyaviy savodxonlik kamligiga borib taqaladigan narsa deb o'ylab qarasa. O'shanga o'zi eng katta qaysidir men nima qilib yuraman, o'zimga haligacha men spiska qilib yuraman. Oylik xarajatlarim qancha? Misol uchun menda ham oylik kirim chiqim katta juda. Misol uchun shu fondimma xarajatlari bor, misol uchun kiradigan, chiqadigan har xil boshqa proyektlarning xarajatlari bo'ladi. Oy boshida, oy boshlanishidan oldin, misol uchun men o'zimga yozib chiqaman, misol uchun mashina narsaga shuncha xarajat, shuncha xarajat, shuncha xarajat. O'sha narsaga pulim yetadimi yoki yetmaydimi? Yetsa, o'shanga qarab ishlatiladi. Agar yetmaydigan bo'lsa, plan ham o'shanga qarab qilinadi. Ya'ni men boshqa joydan qanaqadir pul kelib qolishi, boshqa narsa hali mavhum faktorlar hisobga olinmaydi-da. Aniq faktorlar hisobga olingan holatda men ham boshqalarga ham o'zi o'sha narsani maslahat berardim. O'zi har bitta odam, misol uchun o'zida oylik pul oqimi qancha bo'lyapti, qancha aniq tushum bor, qancha ehtimoliy tushum bor. O'shalarga nisbatan agar xarajatli qilib chiqilsa, ancha cho'ntakka ancha foyda bo'ladi. Misol uchun o'sha nasiya savdolarda, boshqalarda oyiga shuncha tushadi. Katta summani oyiga bo'lib yorishadi, misol uchun. Kichkina ko'rinib ketib qoladi. Qarang, siz bilan biza bir xil moliyachi bo'lganimiz uchun bu narsani men ham haligacha qilib kelaman-da. Bugun ham bitta odam bilan ko'rishdim. Oxiri kompyuterimni ochib ko'rsatdim-da. Yo'q, o'sha davrdan biri qilasizmi deb yozganda. Bu narsa meni kechagi birimdan bugungi ikkim bilan farqli o'raloq aniq bilishimga sababchi bo'lgandi. Lekin bizani ko'rayotgan odamlar har doim moliyachilar shuni gapiradi, lekin qilmaydi. Nimaga deb o'ylaysiz? Bizni yotib olib so'rashim kerakmi? Nima qilaydi? Siz cho'kib so'rashimiz kerakmi? Bilmayman. Shunda eshitadi-da, jinnimisan-la deydi. Qilishimiz kerakmi? Shuni nima qilamiz qilamiz? O'zi olayotgan oyligim aniq bo'lsa deydi-da. Hisob kitobi yo'q. Shuni hisobiga boshi ham yo'q, oxiri ham yo'q.
ayniqsa o'sha yozuv chizuv qilib hisob kitob qilinsa pul qayerga ketayotgani ancha ko'rinib qoladida, qayergadir ketib qolayotgan bo'ladi. Misol uchun unda o'shalarni hisoblab chiqsa, voy o'shani puliga boshqa narsa, katta narsa olsam bo'lar ekan-ku degan narsa kelib chiqadi. O'zi men nima demoqchiman, bizda moliyaviy savodxonlikka ahamiyat berilyapti. Misol uchun men banklarda kirganimda ham akoshkasida yozib qo'ygan bo'ladi, Finlitmi, nimadir bo'yicha saytlar chiqazib qo'yilgan o'sha moliyaviy savodxonlik bo'yicha. Instagramda ham har xil pulli gap yoki mana shu Agrobank bitta loyihasi bor. Adashmasam o'sha pulli gapmi? Agrobank loyihasi. Mana shu moliyaviy savodxonlik bo'yicha loyihalar har xil qilinyapti. Lekin qaysidir endi nima deydi, maktablarimizda ham balki o'sha narsa haqida ko'proq e'tibor berish kerakmi? Odamlarda Instagramda boshqa narsada qanaqadir shov-shuvli narsalarga ko'proq qiziqishadi, misol uchun. Moliyaviy jinnali narsa. Shunaqa, o'sha narsalarni prosmotri juda katta, moliyaviy narsalarga qiyoslaganda. Banklarda berilayotgandir u bu deymiz-ku, lekin foizi juda kamda. Bu 1% dan ham kam deb o'ylayman. Nega? Chunki agar meni gapimga ishonmasanglar, sizlarga tavsiyada, masalan, metroni tagiga turinglar-da, 10 ta ketma-ket odamni to'xtatinglar. Men qo'rqmasdan aytaman. 10 ta ketma-ket odamni to'xtatib turib, o'sha har bitta boladan yoki odamdan 6 ni 20% necha deng yoki 5 mayli 5 so'rang, 5-20% necha deb so'rang. 10 ta to'xtatgan odamingizdan nechta odam javob beradi? Mana mashi bizani moliyaviy savodxonlikni beradi. To'g'ri. Juda past ishonasiz. Juda past. Qo'shilaman. 10 ta odamdan nechta ayta oladi desa, menimcha 4 ta ham ayta olmaydi. Qo'shilaman bu gapingizga. Misol uchun to'g'risi bitta o'zimizni aniq qilib qo'ymoqchi emasman. Misol uchun Amerikada ham moliyaviy savodxonlik bo'lmaganlar juda unaqa ko'p. Ular ham unaqa moliyaviy savodxon bo'lib qolmagan o'zidan o'zi. Oylik baland-da. Shunisi bor. Muammo shuda. Lekin oylik baland. Bitta tarafi Amerikada payday loans degan narsa bo'lardi. Juda baland foizli bo'lardi. Odamlar majburlikdan plus tushunmagandan o'sha narsaga aralashib qolardi. Davlat o'shalarni cheklab qo'ygan. Ya'ni qonuna davlat emas, to'g'riroq shtatlar o'zi chiqib tushunib yetishgan, shu odamlar baribir ham o'zi tushunib yetmaydi buni. Ya'ni maksimalni shunaqa foiz qila olasan deb cheklab qo'yishgan foizini. Ba'zi bir shtatlarda mumkin emas bunaqa payday loanslar, ya'ni kunma-kun foiz yig'adigan qarzlar mumkin emas deb cheklov kiritilgan. Bu mana shu moliyaviy savodxonligi pastroq bo'lganlarni himoyasiga qilingan narsa. O'zi yaqinda bizda ham Markaziy bank nasiya bilan shug'ullanuvchilar bilan uchrashib, shu sohaga sal aralashmoqchi, kontrol qilmoqchi, shunaqa xabarlar chiqdi. Men bunga ham plus ham minusli qarayman. Plus qaraydiganim kontrol kerak, minusroq qaraydiganim misol uchun kontrol nima deydi? Bozor o'zi o'sha narsani to'g'irlagani yaxshiroq. Bozor to'g'irlanganiga zaman men, chunki kontrol bor-ku, u kontrol investorlarni kamaytiradi. U yo'nalishga, sohaga kiradigan tadbirkorlarni kamaytiradi-da, u narsa baribir buziladi. Shunaqa. Undan ko'ra litsenziyani hammasiga berish kerak-da. Ular ko'psinda, ko'paygandan sari odamlarda taklifga qarab turib nasiya savdoga litsenziya yo'qda hali. Nasiya savdoni misol uchun pul bilan bog'liq emas-ku, misol uchun mahsulot sotiladi. Mahsulot sotilgani uchun hozirgi vaqtda nasiya savdoga litsenziya kerak emas. Lekin misol uchun mikromoliya tashkilotiga litsenziya kerak. Ya'ni Markaziy bank meni to'liqligimcha tekshirib chiqqan, misol uchun pulimni qo'yayotgan pulimni qayerdan topganman, qanaqa qilib qilganman, hammasini background check qiladi-ku, shunaqasini tekshirib, hammasini qo'yganda. Ya'ni men o'zi mikromoliya tashkiloti pul beradi. Pul bergani uchun Markaziy bank litsenziya berish kerak. Uncha pul bilan aloqadorlik ish bo'lgani uchun. Nasiya savdoda litsenziya yo'q. Misol uchun men ham ertaga bitta do'kon ochib, 10 ta narsani nasiya savdoga sotmoqchi bo'lsam, menga hech qanaqa litsenziya talab etilmaydi. Bu o'zi plus, o'sha litsenziya, ya'ni to'siqli bo'lmagani uchun ham keyin rivojlanib ketib qoldi. Men o'zi yaxshi niyatda bo'lib o'ylaymanki, bozor o'zi sekin to'g'irlab, prosta Markaziy bank agar yo'l yo'riq bersa, misol uchun o'sha nasiya savdo bilan shug'ullanadiganlarga, misol uchun hamma ham ochib tashadi, to'g'risi. O'sha moliyaviy savodxonlik bo'lmaganlar ham ochdi, misol uchun. Voy, mana shu narsa soha yaxshi bo'tgan ekan deb, katta daromad qilsa bo'lar ekan deb. O'shalarga как бы yo'l yo'riq ko'rsatib,
keyin man o'zi xohlardimki bizada ham business ethics degan narsa bor, o'sha narsa rivojlanishini. Ya'ni business ethics, biznesmen ham o'sha biznes faoliyatida jamiyatga qanchalik foyda tegayotgani, jamiyatni qiynab qo'ymayapmanmi, misol uchun shu narsa savdoyimni 60% emas, misol uchun 40% qilsam, misol uchun 20% hisobiga balki mani klientlarim ko'payar. Misol uchun bitta klientdan 60% emas, yoki ko'proq klientdan 30% dan daromad qilganim yaxshiroq emasmi? Yokida qanaqadir o'sha korxona bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, atrof muhitga zarar yetkazmayapmanmi? Balki mana shu narsalar ham endi bizda bizneslar rivojlangan sari etapma-etap shu holatga ham xudo xolasa kelarmiz. Lekin men bilaman, chet elda shu narsa ancha rivojlangan. Chet elda bilasizmi nima rivojlangan? Chunki masalan Amerikada olsa, social security raqam orqali insonni istoriyasini ko'ra oladi. O'sha istoriyasiga qarab turib, qanchalik ishonchli va ishonchli emasligiga qarab turib, foizlar ham yo katta, yo past bo'ladi. Nima men bu narsani aytyapman, juda xohlardim. Bizda hali men biron marta buni eshitmaganman. Niki degan Markaziy bankini eshitganman, lekin amaliyotda ishlaydimi desa, hech ko'rmaganman va bu narsaga duch kelmaganman. Lekin bu narsani qachon oshira oladi desa, masalan hozir nasiyaga berayotgan bolalarni bilaman-da, nasiyaga litsenziyasi qilingan, borib beryapti-da, bittasiga 60% beryapti. Nima beryapsan desa, tanimaganim uchun deyapti. Ertaga kelmasa-chi, yo'qotib qo'ysam, sudada foizini oshirib qo'ygan. Ikkinchi odamga 20% ga beryapti. Men o'zimda bo'layotgan narsa, mashinani oldi, umtaka kimga deyapti. Ya shu ishxonaga desam, turib berasizmi deyapti. Ha, turib beraman desam 20% ga beryapti. Yo, turmayman desam 60%. Qimmat bo'lib ketadi. Chunki 30, 40, 50, 60 anaqasiga qarab, razmeriga qarab. Demak, bu nima degani desa, demak biza o'sha xalqaro standartdagi o'sha bizda ham INN raqam bor. Har bitta odamning INN raqamga hozir o'tkazilyapti, soliq to'lovchi, boshqa va mana shu INN orqali o'sha kredit istoriya deymiz-ku, o'sha sistemani yaratsa, hamma o'sha mikromoliya sizlardagi insonlar ochsa, shunda ko'ra olsanglar, shunga qarab shkala bersanglar bo'ladi. Agar bo'lsa, ayting. O'zi bor. Misol uchun u ishlaydi. Misol uchun nimaga banklarga zayav kitobchasiz hammaga ham beravermaydi-ku. O'sha narsa bizda shakllanib boryapti hozir. Lekin qaysi organizatsiya aytsangiz, odamlar eshitsa zo'r bo'ladi. To'g'risi hozir esimga kelmayapti, lekin hamma banklar, o'sha mikromoliya tashkilotlari ulangan. O'sha sistemaga ulangan. Ya'ni har tekshira oladi qanchalik qarzga qobiliyatini qarzga bersa bo'ladimi yoki yo'qmi, ya'ni oldingi qarzlarni qanaqa bekitgan. O'sha narsa bizda qarz sistemasi rivojlanib borgan sari u yo'nalishni rivojlantirishyapti. Ana o'shanga qarab o'zi ko'pincha bizda banklarda kimdirga отказ beradi, kimdirga отказ bermaydi. Lekin bitta joyi bor, foiz bir xil hammaga hali. Misol uchun o'sha Amerikada mana 850 ball bo'ladigan bo'lsa, foiz bir xil. Ha, misol uchun ballingiz Amerikada qanchalik baland bo'ladigan bo'lsa, foizi shunchalik past bo'lib boradi. Misol uchun o'sha 0% ga mashina olganman dedim-ku, kredit istoriyam yaxshi edi mana. Kredit istoriyam yaxshi edi, o'sha 0% ga mashina bergan. Lekin yaxshi bo'lmasa, agar oldingi nimadir to'lamagan bo'lsa, boshqa bo'lsa 0% ga bermaydi. Qanaqadir qo'shimcha foiz qo'shadi. Shunaqa qilib risk taqsimlanadi. To'g'ri taqsimlanadi. Siz qanchalik yaxshi to'lovchi bo'lsangiz, shunchalik kamroq foizni yoki 0% da olasiz. Demak, bizda hozir istoriyani chek qilish bor, lekin foiz o'ynamaydi. Foiz o'ynamaydi. Hammaga bir xil. Siz misol uchun standartniy foiz bor, misol uchun mana shu qarz olish uchun 20%. Agar olishga qobiliyatingiz bo'lsa, o'ta olsangiz 20% ga olasiz, o'ta olmasangiz o'ta olmaysiz. Lekin undan keyingi o'z xohlardim hamma narsa bir bog'lab qo'yilishini. Amerikada shunaqa bog'lab qo'yilgandan ham odamlar cho'chiydi to'lamasligiga. Misol uchun bitta oddiy telefonni to'lamasangiz, uy arenda olayotganingizda oshib ketib qoladi. Kichkina telefonni to'lamaganingiz, hamda uy arenda olmoqchisiz yoki bermasligi mumkin, yokida kimdir qo'shningiz misol uchun arendaga $1000 to'layotgan bo'lsa, sizga 1300 chiqazib beradi. Chunki siz qaysidir vaqtda o'sha bitta kichkina telefonni to'lamagansiz. Misol uchun-da, o'sha narsa joylari bor. Yaqinda anaqani aytishyapti. Bizda ham yo'l haydash bo'yicha balloviy sistema joriy qilinayotgani haqida xabarlar chiqdi. O'sha fikrlar bildirishyapti, ya'ni balloviy sistemani strafovkaga bog'lash kerak. Ya'ni balli oshib ketsa, yana qayta test emas, balki balli oshib ketsa, mana bu yerda strafovkasi 50 ming emas,
balki hozir 100 ming, 200 ming, 300 ming, 400 ming, 1 million kerak bo'lsa, mana bunda o'ylab qarasa, hozir bizda balki shunga qarab yurayotgandir. mana shunaqa degan gumondaman, yaxshi gumondaman. Shunga qarab o'zi baloviy sistemani o'zi kiritilishi yaxshi. Plus keyinchalik mana shunaqa bo'lsa, chunki Matiz ham 60 ming to'laydi, katta mashina ham 60 ming to'laydi. Lekin to'g'ri emas unaqa qilinishi o'zi. Amerikada bitta odam shtrafdan qo'rqib turadi, chunki bitta shtraf bo'lsa, mayli u shtraf to'lab qo'yish bitta narsa. Ball yoziladi, keyin strafovkangiz bir necha barobar oshib ketib qoladi. Agar bitta shtraf 2-3 marta qilgan bo'lsangiz, navoda sudga chaqiradi. Har xil o'zini har xil etaplari bor, odamlar o'sha xarxashada bormaydi, qoidaga bo'ysunib haydab yurishadi-da. Mana shu narsa kredit istoriyaga ham juda to'g'ri keladigan narsa hisoblanadi. Ya'ni bizda o'sha narsa rivojlanib boryapti. Endi vaqt kerak o'sha rivojlanib borishiga ham. Chunki hamma odamni databazaga yig'ilaveradi-ku, yig'ilib borgan sari, misol uchun Amerikada bu kreditni baloviy sistemasi ancha oldin, misol uchun siz mana o'zingiz ham xabaringiz bor, misol uchun balki ko'rgandirsiz, boshqa ancha yillar oldin kiritilib borilgan, ya'ni databaza juda ham katta. Necha yillar davomida yig'ilib borgan databaza bor. Bizda o'sha narsalar endi yaqinda kiritildi. Misol uchun 2-3 ta bo'lishi mumkin. Misol uchun kimdirda ko'proq, misol shunaqa yig'ilib keyinchalik qanchadir yilda hozirgiga qaraganda ancha xudo xolasa ancha yaxshiroq bo'ladi. Xudo xolos. Muhammad Aziz, mana hozir siz bilan o'sha kim Muhammad Aziz, nimalar ishlar qilgan, hozir nima ishlar qilyapti to'g'risida suhbatlashdi. Ayniqsa o'zingiz qilayotgan bizneslaringiz haqida yaxshi ma'lumotlar oldi, lekin menda baribir xalqqa ilm darajasida umuman qoniqishim kamroq. Ya'niki umumiy olingan holatda hamma narsani negativga yoyish holati juda ko'p bo'lyapti. Bu ikki tarafi bor. Bir yoq tarafi, bu yoq tarafi ham bor, bu yoq tarafi ham bor. Lekin sen qaysi birini o'zgartira olasan desa, qanaqadir negativ yoki nolishni gapirganingiz bilan u yoq tarafni hech qachon o'zgartira olmaysiz-da. O'shaning uchun rosa istardimki, insonlar o'zi tarafini birinchi o'zgartirishini. Ya'ni ilm darajasini oshirish, o'sha moliyaviy savodxonligini oshirish. Bu faqat baribir bozor iqtisodiyoti, baribir g'arb tarafga qarab yurish strategiyasi bor-da. O'sha tarafga qarab ko'p holatda yuramiz-da. Bu narsani mana hozir islom moliyasi ochilibdi, sizdagi yoshlar ko'paysin, raqobat kuchaysin va bu foizlar kamayib, bizani islom moliyadagi berilayotgan foizlar, ya'ni o'sha mubarraha deymizmi, qaysi ritmda yoki sherikchilik deymizmi, o'sha narsa conventional, ya'ni banklar berayotganidan past bo'lsin degan asosiy qarashim bor meni. Shu qarashni amalga oshirish niyatida men xohlardimki, bizani ko'rayotgan har bir inson moliyaviy savodxonligi qanchalik oshsa, bu imkoniyatlar ko'payadi degan fikrdaman. Shunga sizni o'zingizni bizani jamiyatimizga nisbatan o'zingizni fikrlaringizni va so'nggi so'zlaringizni aytsangizki, yana xudo xolasa keyingi Millat Umidi boshqa podkastlarimizda ko'rsak. Yana bir bor o'zi rahmat mana shu podkastda qatnashib taklif etganingiz uchun. Men gaplaringiz bilan to'liqligicha qo'shilaman. Bu yerda ilm olish eng asosiy urg'u hisoblanadi. Ya'ni odamlar misol uchun reklamalarni qo'ysangiz, dorilar reklamasi, boshqa narsalar reklamasi chiqadi. Xohlardimki, qanaqadir kitoblar reklamasi bo'lishini, misol uchun yoki ilmiy nimadirlar reklamasi bo'lishini xohlardim. Misol uchun ilmiy ko'rgazmalar ko'proq bo'lishini, odamlar shunaqa ko'rgazmalarga qatnashishini misol uchun xohlardim. Yoki odamlar o'zi ham bo'sh vaqtini misol uchun kitob o'qishga, ayniqsa qanaqadir telefonga mana qarasangiz qarab ketib qo'yaverasiz-da. Tepadan scroll qilib boshqa bunaqaga postga o'tib, to'g'ri qanaqadir vaqt kerak unga ham. Misol uchun hamma narsani yo'q, bunaqa yomon, buni qilish kerak deyish ham to'g'ri emas. Misol uchun kimdir menga chiqib mana shunaqa gapirsa, mana shunaqa qilish yomon. Chunki baribir odam bizga bargan qanaqadir entertainment xohlaydi. Lekin hammasining limitini bilib, qanaqadir o'ziga qiziqqan kitoblarni o'qib, boshqa qilib, izlanib, o'sha moliyaviy bizda ham hozir juda o'sha aytganimdek saytlar bor, har xil Instagramda har xil saytlar bor, moliyaviy savodxonlik bo'yicha, investitsiyalar bo'yicha har xil yo'nalishlar unaqa ochilgan. O'shalarni o'rganilsa, keyin katta va'dalarga ishonilmasa, ko'plar katta va'dalarga ishonib qolishadi. Kichkina summa bilan 100% daromad qilasan deb pullaga tushib qolishadi. Bular ham hammasi o'sha moliyaviy savodxonlikdan kelib chiqadi. Ilm olish eng katta turtki bo'ladi mana shu moliyaviy savodxonlikni oshirishga, kelajak avlodda yanada mana shu nima desa bo'ladi.
bizga qaraganda moliyaviy savodxonroq bo'lib mana shu davlatni rivojiga O'zbekiston rivojiga hissa qo'shadigan shu moliyaviy sistemasini yanada rivojlantiradigan avlodlarga yetishib chiqishga mana shu eng katta turtki ilm bo'ladi. Ana shu joyida bir narsa xayoldan qoldim. Xohlang reklama deb qabul qiling, xohlang reklama emas deb qabul qiling. Lekin bizani Millat umidi universitetimizda aynan ACCA yo'nalishi bor. Bu oson yo'nalish emas, rosa qiyin yo'nalish va agar o'qimoqchimisiz, keling bizada o'qishingizni tavsiya qilamiz. Va mana o'zinglarni holatingizdan aynan ikkinchi tarafdagi shogirdimni xolis fikrini eshitamiz. ACCA, CPA olganlar xalqaro darajada minimum qancha oylik ola oladi? 100 dan baland. Amerikada yiliga 100 mingdan baland olishadi. O'zbekiston sharoitida ish bilib o'ylaysiz? Ochig'i bilmadim. Siz aytsa qoling shu Chunki men joyini. xolis anaqasini so'rayapman. Ya'ni siz ACCA fakultetida o'qib turib, Fdan F9 gacha yoki hamma membershipni olgan holatingizda men hammaga aytganman, O'zbekiston sharoitida $2000 oylik ola olasiz deb. Har bitta odamga aytgan. Mana Amerikada o'sha 100 mingni otgan bo'lsangiz, bu oyiga $7-8 ga to'g'ri kelsa. Minus naloglari. O'zbekiston sharoitida ishoning 20 million oylik olish imkoniyati bor. Endi so'mga nisbatan chaqib aytayapman. Aynan ACCA holder bo'lsangiz. Zo'r o'ylang. Shunaqa gaplar. Rahmat. Yana bizani podkastimizda kimlarni chiqishini xohlaysiz va albatta kommentariyalarga yozib qoldiring va siz xohlagan yoshlarni, millat umidlarini, ilmli insonlarni, tadbirkorlarni va muvaffaqiyatga erishayotgan yoshlarimizni olib chiqish asosiy maqsadlarimizdan. Shu bois bizani o'zimizni shogirdimiz, eng avval shogirdlarimizdan biri deb bilgan va ishoning bu nafaqat Umidjonni hissasi tegan, yo'q, aslo teskarisi ham. Aynan Muhammad Azizni Amerikada bo'lib turib, menga ham juda ko'p tekkan hissalari bo'lgan. O'shaning uchun Muhammad Aziz, bizani ko'rsatuvingizga kelganingizdan juda ham xursandmiz. Biz siz bilan bo'lgan suhbatimiz xalqimizga, jamiyatimizga foydali bo'ladi degan umiddaman va keyingi Millat umidi podkastida ko'rishguncha salomat bo'ling. Sog' bo'linglar. Rahmat.